Kelaverasizlar, любой salfetkani sanab, isbotlab beraveramiz. Sifatini ham, sonini ham, качество sini ham, hammasini isbotlab, ko'zlaringni oldida isbotlab beramiz. Uch to'rtta negativlar bizni Blumi salfetkamiz 120 taligini ichidan kam chiqyapti ekan deyishdi. Biz sizlarga buni ochib, isbotlab, sanab, bitta bitta sanab beramiz. Videoni oxirigacha kuzatinglar. Blumi salfetkasi zavoddan to'g'ri kelgan. 120 taligi. 19, 20. Ko'rishlaring mumkin, ichidan bir dona ham kam ham, ko'p ham chiqmadi, 120 ta chiqdi. Bu videoda negativlarga jo'natib berasizlar. Blumi salfetkalari razmerlari ham katta bo'lib chiqqan, hidlari ham вообще мощный bo'lib chiqqan, ancha muncha salfetkalarga damini berib yuboradi. Kimga kerak bo'lsa, Farg'ona vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. O'zimiz birinchi qo'l оптом miz. Pastdagi nomerlarga yoki direktga aloqaga chiqaverasizlar.